Bismillah, elhamdülillah, vesselatü vesselam ala Resulullah. Savol. Agar bir odam qarzından kechdim desa-da, keyin talab qilsa, qaytarib berish kerakmi debdilar. Aslida haqiqatdan ham qarzda qiynalib qolgan insonga kechib yuborishlikka Alloh taolo undagan. Yoki qarzni bera olmayotgan odamni fursat berib kutishlikni farz qilgan. Alloh taolo oyatda aytadi: "Va in kana zu usratin fanadiratun ila maysara va an tasaddaqu khayrul lakum in kuntum ta'lamun." Agar qarz olgan odam qiynalayotgan bo'lsa, uni muyassar bo'lgan vaqtigacha kutinglar degan. Farz bu. Berasan deb turib olmaydi. Yo'qmi, qayerdan beradi? Kutasiz. Agar haqiqatdan yo'q bo'lsa-da, agar o'sha paytda sadaqa qilib yuborsanglar, kechib yuborsanglar, o'zlaringa yaxshi agar bilsanglar degan. Demak, kechib yuborishlikka undagan. Muttafaqun alayhi hadis bor, Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Kana rajulun mimman kana qablakum yudayinun nas." Sizlardan oldin o'tgan kishilarda bir odam bordi, odamlarga qarz berardi deganlar. Alloh taolo shunda shu insonni jonini olgani o'lim farishtasini jo'natdi. Uni farishtasi uni jonini olib, "Hal amilta min xoyr?" Biror yaxshilik qilganmisan deganda haligi odam aytadiki, "Yo'q" deydi. "Eslagin" deydi, "Yo'q" deydi. "Lekin men bir narsani eslayman. Men tijoratchi edim, odamlarga qarz berardim. Yigitlarimga aytardimki, palonchani oldiga boringlar, qarzni so'ranglar. Qiynalgan bo'lsa kutinglar yoki kechib yuboringlar" derdim degan. "Shuni bilaman xolos" degan. Alloh taolo aytganki, "Bundan ham kechib yuboringlar" degan. Boshqa rivoyatda kelganki, "Men sendan kechib yubordim, kechib yuborishga men haqliman" degan. Demak, qarzni kechib yuborish shariatda katta bir ibodat. Ajabmaski, shuning uchun Alloh uni xatolarini kechib yuborishligi mumkin, mo'min bo'lsa. Endi bu inson shu Alloh uchun kechib yubordim degandan keyin talab qilib turishligi yomon narsa mana bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Al-a'idu fi sadaqatihi aw hibatihi kal-kalbi yaqi'u fayarji'u fi qay'ihi." Bir insonga sovg'a berib, sadaqa berib, keyin shuni qaytib so'raydigan odam it u deganlar. Qusib qusganini qaytib yeydigan itga o'xshaydi deganlar. Qattiq qabih misol. Endi qarang, qusgan narsani qaytib yeyish halolmi? Yo'q. Demak, bu odam ham Alloh uchun deb kechgan narsasini qaytib olishligi harom. Xo'p, bu odamga harom, lekin narigi odamchi qaytarib berish kerakmi so'rasa desa, qaytarib berishi farz emas unga. Chunki unga halol emas o'zi so'rashligi. Qaytarib berishligi shart emas unga. Ulamolarda qoida bor. As-saqitu la ya'ud deyishadi. Bir narsani odam bir odam agar soqit qilsa, ya'ni o'zimdan soqit qildim men desa, bu qaytib kelmaydi endi unga. Voz kechdim desa, qaytib kelmaydi. Qanday voz kechgan narsa qaytib keladi uning qo'liga? Alloh uchun berdi, deyapti. Xulosa shu, bu odamga o'zi qaytib so'rashligi ham harom va bu kishi uni to'lashligi esa shart emas. Endi to'lasalar, menga bir vaqtlar yaxshilik qilganda shu odam deb yaxshiligiga yaxshilik qaytaray desalar yaxshi, lekin u kishiga farz emas, vallohu alam.